Shunday shirali burgerlarni, yana shunday KFC'larning jillisini oh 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 deganini maza qilib yeysizlar. Oh. Yana. Mana uyda ochamiz va hozir ochamiz ha. Hozir ochaman, Ha, hozir bo'ldi. ochaman. Yana jigarlar. Och 12. Yo'q, aka, qarim to'q. Asil burger. Tamatxon uchasizlar, gazini beringlar jigarlar. Bu yerda номер 1 Asim burger. Ko'rdinglarmi? Savollardan ham jillisi shu yerda. Bosing gazini. Siz bilan qoling. Beruniy Gulshaniga Assendan. Rahmat, sovg'a uchun, ishlaringda omad. Eng mazali ovqatlar Assenda. Eng zo'ri men uchun Assenda yo'lda yeyishga qulay ovqatlarimiz, burgerlarimiz. Shunday ishdan qisqa vaqtimda yo'lda ovqatlanib ketaveramiz. Sog' bo'linglar. Rahmat e'tibor uchun. Bu safargi sovg'amizni janob Rasul AdMe va Jasur qildim. O'tgan safar Anvar akang bilan Beruni Gulshanga berdik. Bu safar sovg'a Jasur og'ama. Assalomu alaykum, og'a. Sovg'a sizga. Sizga sovg'a bu. Bu nimadandir sana sovg'a? Qaysi sendan? Nima bu? Konvert. Sovg'a. Nima sovg'a ekan bu? AdMe. Chicham bilan o'qib ko'rasiz uni. Shuni o'qib keyin qo'yamiz. Asli sendan men tuni kuni aytdim. Просто yeysan, mazani aytdim sizlarga, reklama, endi reklama emas. Yeysan, sinasan buni. Buni narsasini yeb sinasizlar, garantiya. Boshqachasi bu. Chunki ming bor ko'rib netgandan boshqa netgandan ko'ra yeb ko'ringlar, mazasini garantiya. Aniq. Pizzasi bo'laman, boshqasini bir yeb ko'ringlar, sinasizlar, tamom. Pitsa bomba. Pizzasi, cheese i. Boshqacha narsa u yeb. Ali. Bir ko'ringlar, короче, xullas. Заказ etib ko'ringlar, qani Aziz burgerlar qalay bo'ladi ekan. Bosinglar.